Qadrli turk kino muxlislari, turk aktyor va aktrisalari hayoti va ijodi haqida so'zlab berishda davom etamiz. Siz esa kanalimizga podpisatsiya tugmasini bosib a'zo bo'lasiz degan umiddamiz. Ha, kanalimizga a'zo bo'ling va like tugmasini ham bosishni unutmang. Bugun biz sizlarga Turkiyaning eng mashhur aktrisalaridan bo'lgan Shevalsam haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Shevalsam turk serqirra ijodkorlaridan bo'lib, u oddiy turk oilasida 1973-yil 11-noyabr kuni Istanbul shahrida tavallud topgan. Uning onasi Leman Sam taniqli turk qo'shiqchisi, otasi esa Selim Sam, u tadbirkor edi. Oilada 2 qiz farzand bo'lib, undan 2 yosh katta opasi Shehna Sam. Shevalsam 6 yoshga to'lganida uning ota-onasi ajrashib ketishadi. Ajrimdan so'ng ular Istanbulda yashashni davom ettirishadi. U o'zi yashayotgan shaharda restavratsiya yo'nalishi bo'yicha qurilish litseyiga kiradi. O'qishini yakunlab, Marmara universitetiga oliy ma'lumotli bo'lish maqsadida o'qishga kiradi va san'at grafikasini o'rganadi. Shuningdek, tirishqoqlik bilan o'qishni yakunlaydi. Tasodifan u televideniya sohasiga tushib qoladi va u tez-tez musiqiy televideniyalarning mehmoni bo'lib turadi. Shundan so'ng u reklama roliklarida reklamalarga suratga tusha boshlaydi. 1993-1998 yillarda suratga olingan Oli dada deb nomlangan filmda ilk o'zini rolini ijro etadi. Ammo u aktrisalikdan tashqari qo'shiqchilik sohasida ham o'zini namoyish qilishni istaydi. Juda ko'p seriallarda u suratga tushishni boshlaydi. Bakal mahorati borligidan Muhtasham Yuzer serialida kuylagan qo'shig'i muvaffaqiyatga erishadi va u kuylagan qo'shig'i xalqning e'tiboriga tushib, u muxlislar tomonidan muhabbatga sazovor bo'ladi. Yuqori ahamiyatga ega bo'lgan Qora niyat serialida uni suratga tushishi mashhurlikni orttiradi. Sahar degan o'zini debut albomini chiqaradi va o'sha musiqiy albomdan so'ng har yili albom chiqarishni o'ziga maqsad qiladi. Shuningdek, 2013 yilda Tango degan albomi unga juda ham katta zafarlar olib kelgan. U o'smirlik paytida sport bilan ham shug'ullangan va u futbol Beşiktaş jamoasining ashaddiy muxlisi bo'lgan. U sportga qanchalar intilishini namoyish qilish maqsadida Metin Tekin futbol o'yinchisi bilan intervyu oladi va ular o'rtasidagi ilqiliklik paydo bo'ladi. Ular 1993 yilda oila qurishadi. 1997 yilda esa farzandli bo'ladi. Ammo 1999 yilda bu juftlik ayrilishadi va ularning o'g'illari ham oilaning saqlanib qolishiga yordam bera olmaydi. Shevalsam suratga tushgan filmlar 1993-1998 yillarda Oli dada, 1996 yilda Feride, 2000 yilda Muhabbat tog'larida turadi, 2002 yillarda Yulduzlar ostida, 2002 yilda Qora o'g'lon, 2002-2003 yillarda Gulbayas, 2004 yilda Janob Nyujgan, 2004 yilda Bolalar borki muammo bor, 2005-2006 yillarda Yana sevildim, 2006 yilda Yashab o'tilgan shahar tarixi, 2008 yilda Derman, 2012 yilda G'alati tarix, 2013 yilda Ajoyib asr, 2016-2017 yilda Bodrum ertagi, 2018 yilda va hozir ham Qora niyat serialida suratga tushgan Shevalsam haqida qisqacha ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga a'zo bo'ling, like tugmasini bosishni esdan chiqarmang. Xayr, sog' bo'ling.